Xo'sh, demak, do'stlar, mana bu ikkalasini 70-misolga ham qaraymiz. Mana bu ikkalasini bizlar ayirmadan ko'paytmaga olib kelamiz. Ya'ni -2 sinus 2x dan 6x dan ayirsak 2x ayrilgan 6x taqsim 2 ko'paygan sinus 2x plus 6x taqsim 2 ayrilgan sinus 4x teng 0. Xo'p, minus mana bu 2x dan 6x dan ayirsak 2 ya'ni sinus minus 4x bilan minus 4 2 bo'lsak minus 2x bo'lib qoladi. Ko'paygan sinus 4x minus sinus 4x teng 0. Xo'p, bu endi e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana minus sinus o'zidan minus chiqaradi, 2 plus bitta. Mana 2 ta sinus 2x ko'paygan sinus 4x minus sinus 4x teng 0. Shu holatda biz nima qilamiz? Sinus 4x ni chiqarib olamiz. Ya'ni sinus 4x chiqarsak 2 ta sinus 2x minus 1 teng 0. Shunda bizlar sinus 4x ni 0 ga tenglaymiz. 0 ga tenglaymiz. Demak, 4x ning sinus qachon 0 ga teng? 0 plus pk da x teng nimaga 0 ga teng ekan? Pk taqsim nechida? 4 ta. Nechta yechim bor desak, albatta hozircha buning o'zida 4 ta yechim bor ekan. Ya'ni x 1 teng chiqadi. Birinchi 0 ham kiryapti-ku. 0 5 degan. X 2 teng chiqadi. Pi taqsim 4. Ya'ni 1 ni qo'ysak x 2 teng chiqadi. Pi taqsim 2. Keyingisi 3 ni qo'ysak 3 pi taqsim 4 4 ni qo'yadigan bo'lsak, bu nechiga teng bo'ladi? Pi ning o'ziga teng bo'ladi. 4lar qisqarib ketib. Demak, hozircha x imiz mana 5 ta javob chiqdi. Endi ikkinchisi 2 sinus 2x minus 1 ni 0 ga tenglasam, sinus 2x teng 1 taqsim 2. Ya'ni bu degani, diqqat bilan e'tibor qaratamiz. Sinus 0 dan 180 gacha nechta holatda 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi? 2 ta holatda, to'g'rimi? Endi 2x bo'lgani uchun bu davr 2 marta tezlashgani uchun 4 ta holat bo'ladi. Endi mayli misol bo'yicha ham ishlab ko'ramiz. Misoldan ko'ra endi bir e'tibor qarating. Sinus oldin 30 gradusda va 150 dami? Endi 30 endi 15 ta bo'ladi, 75 ta bo'ladi. Keyin o'sha tezlashib ketadi-da. Ya'ni bizga o'sha 60 qo'shilib ketaveradi. Xo'p, endi buni 2x teng bo'ladi mana -1 darajasida k pi taqsim 6 plus pk bo'ladi. 2 bo'lib o'tadigan bo'lsa x teng chiqadi -1 darajasida pi taqsim 12 qarang. Plus mana bu bo'linadi. Pk taqsim necha? 2 bo'lib qolyapti. Xo'p, endi e'tibor qarating, o'rniga qo'yib boraveramiz. Xo'sh, xuddi shu joyda tekshiramiz. Bizlar 0 pi deganligi uchun minusdan qo'ymayman, chunki bu minus bo'lib ketib qoladi. 0 dan boshlayman. Mana bu kas qolib ketibdi. Xo'p, k ning o'rniga 0 qo'ysak, x imiz teng chiqadigan pi taqsim 12. Bu yerda pi taqsim 12 yo'q, demak bu ham olinadi. K ning o'rniga 1 qo'ysak, x imiz teng chiqadi, bu minus pi taqsim 12 bo'ladi. Bunisi pi taqsim 2 bo'ladi. Shunda bu bunga nechtadan umumiy makhraj? Bu plus bo'ladi. Nechtadan umumiy makhraj bo'ladi? 6 dan. 6 pi dan bitta pi ni aytsak, 5 pi taqsim 12 takrorlanyaptimi? Yo'q. K ning o'rniga 2 ni qo'yaman. 2 ni qo'yadigan bo'lsak, mana bu nima bo'ladi? X teng chiqadi. Pi taqsim 12 bo'ladi, chunki bu musbat ikkita. Mana bu -1 darajasi va plus mana 2 lar qisqarib pi ikkita. Bu pi dan oshib ketdi. Demak, mana bu ikkovi takrorlanmayapti. Demak, bu yoqda 5 ta, bu yoqda 2 ta. Jami nechta? 7 ta bo'lar ekan. A javob.